بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز مخلص لرمز برشلاري هزجة معلوم كي شكون قدر تخفى أوز كان لرمز سيزلرغة خزمات قلب كلادة. بغندم مشلب وشبو تخفى أوز كان لرمزنا نامنا شريعت أوز نامنا أوز قدر محجمز. بغنجة سبب ko'proq bizning kanalimizda Qur'oni Karim oyatlari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislari va fiqhiy masalalar yoritib borilishligini inobatga olib, biz mana shu kanalimizni shariat o'z nomi bilan o'zgartirishlikka qaror qildik. To'inki mana shu kanalimizda sizlarga yoritilib boradigan masalalar shar'iy masalalar ekanligiga bir inson eshitgan paytdayoq bu kanalda shar'iy masalalar va shar'iy hukmlar bayon etilishligini anglab olishliklari uchun mana shu qarorga keldik. Alloh subhanahu va taolo bu kanalimizni barchamizga manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.